Past, past. Ming bor maydonga chiqsam Pas bilan. qaytib, seni Yaxshi. minglar ichra tanlayman Oldinga, yaxshi. qaytib. Hech kim o'ylamasin Zo'r, unutadi deb. Seni yuragimda Yaxshi. doim olib yuraman Ketinglar, qaytib. ket, Borimda ket. ham, Chiqarib, chiqarib. yo'g'imda ham yonimda turadigan jamoam sensan. Qiyin o'yinlar, sinovlarda ham oxirigacha O'yna, o'yna. kurashadigan Bittada Abror sensan. chiqarib. Abduqaror, bittada. Qattiqroq. Ha, yaxshi, давай, давай. Uzat. Yaxshi. Gazalkent Juniorga o'xshagani qaytib ochilmaydi hech. Murabbiysi Bekzod aka izlanishdan charchamaydi hech. Qancha klublar tuzsin terib taktikalar, murabbiysi Baxtiyorni taktikasini topib yozolmaydi hech. Молодец, Samuel, zo'r. Gazalkent Juniordagi taktikalar eskirmaydi hech. Shamollar esadi Gazalkent tog'idan, orzular uchadi yoshlar yuragidan. Maydonga chiqsa bir jamoa g'urur bilan, bu Gazalkent Junior kuchli yurak bilan. To'p dumalaydi, stadion jim bo'lar. Bir lahza ichida hamma hayron qolar, chunki maydonda chaqnaydi bir yulduz nur. Uning nomi Samuel, tezligi shamoldan ham zo'r. Yiqilsak ham turamiz yana dadil. Orzular katta, yuraklar jasur va sabrli. Gazalkent Junior bu faqat jamoa emas, bu orzu, bu g'urur, bu kelajak nafasi. Ming bor maydonga chiqsam qaytib, seni minglar ichra tanlayman qaytib. Hech kim o'ylamasin unutadi deb, seni yuragimda doim olib yuraman qaytib. Borimda ham, yo'g'imda ham yonimda turadigan jamoam sensan. Qiyin o'yinlar, sinovlarda ham oxirigacha kurashadigan sensan. Gol qo'shib beryapti. Bo'ldi, saniki. Gazalkent osmonida orzular porlar. Voy, молодец. Gazalkent Junior nomi dillarda jaranglar. Maydonda mardonavor yoshlar saf tortar. G'alaba sari ular hech qachon charchamas. Himoyada devordek turar Samuel. Jamoa sharafini balandlarga olib borar. Kevat. Gazalkent Juniorga o'xshagani qaytib ochilmaydi hech. Samuel orqangda. Murabbiysi Bekzod aka izlanishdan charchamaydi hech. Qancha klublar tuzsin terib taktikalar, murabbiy Baxtiyorni taktikasini topib yozolmaydi hech.